Ekanmisiz? Детский-yu bu. San mani ko'zim bilan qaragin, Hadicha. Ko'zingizni sira bosganmi? Yo'q, man seni o'yladim. Nimaga? Ertaga bu uyimizga kelin bo'lib kelsa, sanga emas, birga o'ynab yurasizlar. He, mani g'iybatim qolsizlarmi? Ha, bo'ldimi, mazza qildingizmi? Yo'q, qornim ochdi. Tog'a, ukamni kasasi bor, beraymi? Ber shunga, maza qilib yesin. Tog'ang bilan o'zing shu kashini, xo'pmi? Urushmanglar, urushmanglar, bo'ldi. Ketdi, ayoqda karusel bor. O'shanda uchamiz. Bo'ldi, men bormayman. Voy, Yuring endi, arazlarni. Yur. Tog'amga sekinroq qarang. Ishing bo'lmasin sani, kichkina. Jamisi isi bo'lmasin. Uf, charchadim. Ey, kichkina, tog'angga ayt, u bu joyga ovqatlanishga olib borsin. Tog'a, O, sevgili ispan akasi bola puliga. Feysi, feysi puliga o'xshaykan. Voy, kichkina. Bir katta qilib qo'yganga o'xshaydi, ey. Man sizlarni hozir boshqa joyga olib boraman. Qayerga boramiz? Bizni bilmadim-ku. Bizni bog'chaga tashlab ketamiz. Bu yoqqa kelsan. Bir ko'rib ko'ngil berib, Majnundek seni sevib, bilmayin xato qilib mani. Aldagan shahlo ko'zing, boldayin shirin so'zing, men buni qaydan bilibman, ey?